Ты очень красивая, у меня есть шанс, что вы. Ой, меня русский вообще не понимаешь. Меня узбечка девушка, он. Меня русский не понимаешь. Узбечка понимаешь, пожалуйста. Я здесь, Дубай. Rus tilini tishib bilib turib ruscha gapiryapsizmi? O'zbekcha gaplashaylik. Men buni arablar bilan ham o'zbekcha gaplashaman. Men qishloqdan, o'rischa bilmayman. O'zbekcha gaplashaylik. O'zbekchada mana shu o'zi ham o'zbekchani har xil tilini bilaman. O'zbekcha, o'zbekcha Pro Max.